Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Nasim Xolov kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, bir necha daqiqalardan keyin primoy efirimizni boshlaymiz. Do'stlar Rossiyada qamalgan va o'sha yerda qiyinchilik ko'rayotgan akalarimizda barcha haqiqatlarni aytib beradi. Undan oldin sizlarga eslatma, ya'ni Rossiyaga mashin orqali bormoqchi bo'lgan akalarimiz chegarada nima ahvol? Rossiya chegaralarini yopganmi degan shubhalar bilan o'tirishgandir. Aka-ukalar hozir chegarada juda ko'p insonlar, mashinalar bilan 2 kunlab, 3 kunlab qolib ketmoqda. Marhamat, videoni ko'ringlar va do'stlar, o'zlaringa izoh qilib olasizlar, charchamang. Mana suyan shuzga kecha kechqurun kelgandik granitsaga. Bugun mana uje Rossiyaga kirish. Halol etmayapmiz. Bor yo'g'i 150 ta mashin. Yarim soatga bitta mashina qo'yiryapti. To'g'ri qarang, shukacha chiqqanimiz yo'lga. Ko'rasiz, 250 metr narsa qolgan. Bu yo'q oldakancha ketgan. Obshiy iloji yo'q. Bir sutka bo'lib qoldi mana. Qarashdi. O'tiramiz. Har bitta mashinga yarim soat vaqt ketyapti. Deport zapretlaringda tekshirtirmoqchi bo'lsalaring va albatta registratsiya xizmatlari kerak bo'lsa, Moskva va Pod Moskva bo'ylab aka-ukalar ekrandagi nomerlarga telefon qilishlaring mumkin.